Xabar berganimizdek, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning taklifiga binoan Ozarbayjon Respublikasi Prezidenti Ilhom Aliyev davlat tashrifi bilan mamlakatimizda bo'ldi. Ta'kidlash joiz, so'nggi yillarda O'zbekiston va Ozarbayjon o'rtasidagi o'zaro manfaatga asoslangan hamkorlik aloqalari barcha sohada faollashdi, xalqlarimiz yanada yaqinlashmoqda. İki mamlakat yetakchilarining siyosiy irodasi tufayli munosabatlar sifat jihatdan yangi bosqichga chiqdi. Oliy daraja dagi muzokaralar yakuni bo'yicha salmoqli kelishuvlarga erishildi. Tashrifning ikkinchi kuni Ozarbayjon prezidenti Xorazm viloyatida bo'lib, davlatimiz rahbari hamrohligida qadimiy Xiva shahridagi noyob obidalar bilan tanishdi. O'zbek ozor xalqlari, ikki nom, ammo tutash tomirlar, til, urf-odat, dunyoqarash, eng asosiysi azaliy do'stlik rishtalaridan kuch olib rivojlanib borayotgan aloqalar. İkki davlat, İki xalq o'rtasidagi munosabatlar haqida soatlab emas, kunlab gaplashish mumkin. Bugungi zamonaviy dunyo mana shunday hamkorlikni, ishonchli do'stni, maqsadlari aniq, konstruktiv, pragmatik siyosatni talab qilmoqda. Ozarbayjon xalqi bizning azaliy va abadiy do'stimiz, ishonchli maslakdoshimiz. Keyingi yillarda O'zbekiston va Ozarbayjon o'rtasidagi strategik sheriklik va ko'pqirrali hamkorlik faol rivojlanmoqda. Bunda ikki davlat rahbarlarining qabul qilayotgan qarorlari, tashabbuslari muhim o'rin tutyapti. Xususan, savdo-iqtisodiy va madaniy-gumanitar aloqalar sezilarli darajada jadallashdi. 2017-yildan buyon davlat rahbarlari o'rtasidagi muloqot faollashgani delegatsiyalar almashinuvining jonlanishiga xizmat qildi. 5 yil davomida 40 dan ortiq turli darajalardagi tashriflar amalga oshirildi. Ozarbayjon Respublikasi Prezidenti Ilhom Aliyevni Toshkent xalqaro aeroportida O'zbekiston Respublikasi Bosh vaziri Abdulla Aripov va boshqa rasmiy shaxslar kutib oldi. Ozarbayjon va o'zbek xalqlarini ko'p asrlik rishtalar bog'lab turadi. Bunda o'zaro ishonch ustunlik qiladi. Toshkentning go'zal maskanlaridan birida Ozarbayjon xalqining umummilliy lideri, davlat va siyosat arbobi Haydar Aliyev nomidagi yangilangan ko'cha va uning yodgorlik majmuasining barpo etilishini Ozarbayjon xalqiga hurmatimiz va e'tiborimizning ramzi deyish mumkin. Koridor o'g'irlik to'rishga. Prezidentlar Shavkat Mirziyoyev hamda Ilhom Aliyev ushbu yodgorlik majmua ochilishiga birgalikda tashrif buyurishdi. Marosimda keng jamoatchilik vakillari, O'zbekistonda yashab mehnat qilayotgan Ozarbayjon millatiga mansub hamyurtlarimiz ishtirok etishdi. Yig'ilganlar oldida nutq so'zlar ekan, prezident Shavkat Mirziyoyev Ozarbayjonning umummilliy yetakchisi va birodar Ozarbayjon xalqiga o'z hurmat, ehtiromini bildirdi. Prezident Ilhom Aliyevning O'zbekistonga tashrifi Ozarbayjon xalqining umummilliy yetakchisi, o'zbek xalqining yaqin do'sti Haydar Aliyev sharafiga nomlangan ko'chaning ochilish marosimidan boshlangani katta ramziy ma'noga ega. U kishi 20-asrning atoqli siyosiy va davlat arbobi, mustaqil Ozarbayjonning asoschisi sifatida tarixga kirdi. Haydar Aliyevning qat'iyati, kuchli siyosiy irodasi va beqiyos yetakchilik sifatlari tufayli yosh suveren davlat barcha qiyinchilik va sinovlarni munosib yengib o'tdi, dedi prezidentimiz. O'zbekiston rahbari Ozarbayjon umummilliy yetakchisi mamlakatlarimiz o'rtasidagi do'stlik munosabatlari va qardosh xalqlarimizning tarixiy rishtalarini izchil mustahkamlashga ulkan hissa qo'shganini alohida ta'kidladi. Ozarbayjon prezidenti o'z navbatida ushbu tashrif uning pandemiyadan keyingi ilk xorijiy tashrifi ekanini qayd etib, davlatimiz rahbari va O'zbekiston xalqiga Haydar Aliyevning yorqin xotirasini asrab avaylashga qaratilayotgan doimiy e'tibor uchun minnatdorlik bildirdi. Aziz qardoshim Shavkat Miromonovichdan Toshkent markazida otam Haydar Aliyev xotirasiga bag'ishlab shunday ko'rkam go'shani barpo etish tashabbusi uchun juda minnatdorman. Biz buni o'zbek qardoshlarimizning buyuk yetakchimizga, umumiy tariximizga chinakam birodarona munosabati sifatida qabul qilamiz. Bu butun Ozarbayjon xalqiga hurmat ifodasi hamdir, dedi Ozarbayjon yetakchisi.
Marosimda ziyolilar, nuroniylar, Ozarbayjon yurtdoshlarimiz ham so'zga chiqdi. Ular Haydar Aliyev nomidagi obod ko'cha va xiyobon qardosh xalqlarimiz o'rtasidagi mustahkam do'stlikning yorqin ramzi ekanini ta'kidladilar. O'zbekiston va Ozarbayjon prezidentlari Haydar Aliyev Ozarbayjon xalqining umummilliy lideri, davlat va siyosat arbobi Haydar Aliyev barelyefi poyiga gul qo'ydilar. O'zbekistonda Ozarbayjon millatiga mansub 40 ming nafarga yaqin yurtdoshlarimiz istiqomat qilmoqda. 2003-yilda Ozarbayjon madaniyat markazlari uyushmasi tashkil etilgan. 2010-yilda Ozarbayjon elchixonasi qoshida Haydar Aliyev nomidagi Ozarbayjon madaniyat markazining yangi binosi ochilgan. Mirobod tumanida barpo etilgan ushbu yodgorlik xiyoboni joylashgan hudud atrofida Ozarbayjon millatiga mansub hamyurtlarimiz istiqomat qilishadi. Bu yerdan Haydar Aliyev ko'chasi va Haydar Aliyev yodgorligi joy oldi. Batalyon, o'y tomonga to'lishga. Bu Shundan so'ng Ozarbayjon prezidenti davlatimiz rahbari hamrohligida yangi O'zbekiston bog'iga tashrif buyurib, mustaqillik monumenti poyiga gul qo'ydi. Mehmonga majmuaning mazmun mohiyati va me'moriy xususiyatlari haqida so'zlab berildi. Ozarbayjon Respublikasi prezidenti Ilhom Aliyevni rasmiy kutib olish marosimi Ko'ksaroy qarorgohida bo'lib o'tdi. Ikki mamlakatning davlat bayroqlari bilan bezatilgan maydonda Ozarbayjon prezidenti sharafiga faxriy qorovul saf tortdi. Davlat rahbarlari shohsupaga ko'tarildilar. O'zbekiston va Ozarbayjon davlat madhiyalari yangradi. Mamlakatlarimiz yetakchilari faxriy qorovul safi oldidan o'tdilar. Marosimda O'zbekiston va Ozarbayjon rasmiy delegatsiyalari a'zolari ishtirok etdilar. Ma
Oliy darajadagi muzokaralar prezidentlarning tor doiradagi uchrashuvidan boshlandi. Ikki davlat rahbarlari O'zbekiston va Ozarbayjon o'rtasidagi ko'p qirrali strategik sheriklik munosabatlarini yanada kengaytirish yuzasidan fikr almashdilar. Ikki tomonlama hamkorlik jadal rivojlanib borayotgani mamnuniyat bilan qayd etildi. Keyingi yillarda mamlakatlarimiz o'rtasidagi tovar ayirboshlash hajmi barqaror oshib bormoqda. Qo'shma korxonalar soni 4 barobar ko'paydi. 2021 yil sentyabr oyida Ozarbayjonda mamlakatimiz avtomobillarini yig'ish korxonasining ishga tushirilgani muvaffaqiyatli qo'shma loyihalardan biri bo'ldi. Tashrif arafasida o'tkazilgan biznes forumida umumiy qiymati 500 million dollarlik yangi investitsiya va savdo kelishuvlari imzolandi. Davlat rahbarlari xalqaro va mintaqaviy vaziyat yuzasidan ham fikr almashib, ko'p tomonlama tuzilmalar doirasidagi faol muloqot va o'zaro qo'llab-quvvatlashni davom ettirish masalalarini muhokama qildilar. Shundan so'ng prezident Shavkat Mirziyoyev va prezident Ilhom Aliyev ikki mamlakat delegatsiyalari ishtirokida kengaytirilgan tarkibda muzokara o'tkazdilar. Davlatimiz rahbari yig'ilishni ochar ekan, Ozarbayjon O'zbekistonning yaqin do'sti va vaqt bilan sinalgan ishonchli strategik sherigi ekanini ta'kidladi. Mamlakatlarimizni din, ma'naviy qadriyatlar mushtarakligi, an'analar, til va madaniyat o'xshashligi bog'lab turadi. Shavkat Mirziyoyev o'zaro manfaatli hamkorlik yuksak darajaga chiqqani, mamlakatlarimiz o'rtasidagi do'stlik rishtalari va o'zaro anglashuv mustahkamlanib borayotganini katta mamnuniyat bilan qayd etdi. O'zbekiston Ozarbayjon strategik sherikligini yanada kengaytirish va uni yangi amaliy mazmun bilan boyitishga intilish qat'iy ekanini tasdiqladi. O'zbekiston prezidenti hamkorlik uchun mavjud ulkan salohiyatni ishga solish zarurligini ta'kidladi. Xususan davlatimiz rahbari o'zaro savdo hajmini oshirish, sanoat kooperatsiyasini kengaytirish, mashinasozlik, elektrotexnika, to'qimachilik, vinochilik, oziq-ovqat, qurilish, neft-gaz, gaz-kimyo, farmatsevtika, agrosanoat va boshqa tarmoqlarda qator loyihalarni amalga oshirishni taklif etdi. Mamlakatlarimizda istiqbolli kooperatsiya loyihalarini ishlab chiqish va ilgari surish maqsadida qo'shma investitsiya fondini tashkil etishga kelishib olindi. Shuningdek, mahsulotlarni 3-chi mamlakatlar bozoriga eksport qilish uchun davlatlarimiz hududidagi erkin iqtisodiy zonalarda qo'shma loyihalarni amalga oshirish muhim ahamiyatga ega ekani ta'kidlandi. Shu ma'noda transport kommunikatsiyalari tizimidan, shu jumladan Baku-Tbilisi-Qars temir yo'lidan foydalangan holda bu boradagi ishlar samaradorligini oshirish chora-tadbirlari kelishib olindi. Ikki tomonlama savdo va tovarlar tranziti yo'lidagi to'siqlarni o'z vaqtida bartaraf etish uchun transport vazirlari rahbarligidagi maxsus ishchi guruh tashkil etiladi. Hamkorlikning yana bir istiqbolli yo'nalishi qishloq xo'jaligi. Bu boradagi imkoniyatlar qayd etilar ekan, mutasaddi vazirliklarga ipakchilik klasterini tashkil etish, g'o'zachilikdagi loyihalarni ilgari surish, innovatsion ishlanmalarni joriy qilish bo'yicha yo'l xaritasini kelishib olish topshirildi. Ko'p qirrali hamkorlikni kengaytirishda hududlar o'rtasidagi to'g'ridan-to'g'ri aloqalar muhim o'rin tutadi. Tomonlar yaqin fursatda mamlakatlarimiz poytaxtlari va yirik shaharlari o'zaro hamkorlik munosabatlarini yo'lga qo'yishiga kelishib oldilar. Turizm sohasidagi hamkorlikni kengaytirish ham ishbilarmonlik va gumanitar aloqalarning yanada mustahkamlanishiga xizmat qilishi qayd etildi. Prezidentlar bu borada alohida dastur qabul qilish va qo'shma turizm yarmarkasini o'tkazish g'oyasini qo'llab-quvvatladilar. Muzokaralar chog'ida madaniy-gumanitar aloqalarni mustahkamlash, jumladan madaniyat va kino kunlarini o'tkazish, oliy ta'lim dargohlari, ilmiy muassasalar, sport va yoshlar tashkilotlari o'rtasidagi aloqalarni kuchaytirish yuzasidan qator boshqa kelishuvlarga ham erishildi. Samarali muzokaralar yakunida hujjatlarni imzolash marosimi bo'ldi. Prezident Shavkat Mirziyoyev va prezident Ilhom Aliyev O'zbekiston Respublikasi bilan Ozarbayjon Respublikasi o'rtasidagi strategik sheriklikni chuqurlashtirish va har tomonlama hamkorlikni kengaytirish to'g'risidagi deklaratsiyani imzoladilar. Shuningdek, davlat rahbarlari huzurida ikki mamlakat hukumatlari, vazirlik va idoralari o'rtasida 18 ta hujjat imzolandi. Hududlararo hamkorlik, sanoat, xalqaro avtomobil qatnovi, noqonuniy migratsiyaga qarshi kurashish, o'simliklar karantini va himoyasi sohalaridagi hamkorlik, harbiy va harbiy texnikaviy hamkorlik to'g'risidagi bitimlar hamda turizm sohasidagi hamkorlik dasturi shular jumlasidan.
O'zbekiston va Ozarbayjon prezidentlari muzokaralar yakuni bo'yicha ommaviy axborot vositalari vakillari uchun brifing o'tkazdilar. Davlatimiz rahbari Ozarbayjon delegatsiyasini samimiy qutlab, ikki xalq munosabatlarining shonli tarixi bugungi ko'p qirrali hamkorlik uchun mustahkam poydevor yaratganini ta'kidladi. Ma'naviy qadriyatlarimiz, dinimiz bir, madaniyat va tilimiz o'xshash dedi Shavkat Mirziyoyev. Ahmad Farg'oniy va Abu Rayhon Beruniy asarlarida Ozarbayjonning sharq va g'arb tamaddunlari bir-birini boyitgan ko'plab shaharlari tilga olingan. Sharqshunoslik instituti fondlarida esa Nizomiy, Xoqoniy, Tusi, Fuzuli, Xatoiy va boshqa Ozarbayjon shoir va mutafakkirlarining o'nlab noyob qo'lyozmalari avaylanib saqlanmoqda. Bu o'zbek xalqi azal-azaldan Ozarbayjon madaniyatiga katta hurmat va qiziqish bildirib kelayotganining yana bir dalilidir deb ta'kidladi O'zbekiston yetakchisi. Tor va kengaytirilgan tarkibdagi uchrashuvlarda ikki tomonlama kun tartibidagi masalalarni batafsil muhokama qildik. Muzokaralar hamkorligimizni xalqlarimiz manfaatlari yo'lida bundan buyon ham har tomonlama mustahkamlashga tayyorligimizni ko'rsatdi. Hozirgina salmoqli hujjatlar to'plami imzolandi. Ular orasida ikki tomonlama munosabatlarda yangi bosqichni boshlab beradigan strategik sheriklikni chuqurlashtirish va har tomonlama hamkorlikni kengaytirish to'g'risida deklaratsiya imzolandi. Biz hamkorlikning muhim yo'nalishlarini ham belgilab oldik, dedi Shavkat Mirziyoyev. Savdo va sanoat kooperatsiyasini kengaytirish hamkorlikning eng muhim ustuvor yo'nalishi ekani qayd etildi. Keyingi yillarda tovar ayirboshlash hajmi ancha ko'paydi. Qo'shma korxona va loyihalar soni 4 barobar oshdi. Tomonlar hamkorlikni tubdan faollashtirish uchun keng imkoniyatlar borligi, eng avvalo, iqtisodiyotlarimizning bir-birini to'ldirib turishiga ishonch bildirdilar. Hoji Qabul shahrida avtomobil ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgani, ipakchilik sohasidagi hamkorlik rivojlanayotgani bunga misol. Qazib chiqarish, neft, kimyo, farmatsevtika, qurilish materiallari, tayyor to'qimachilik mahsulotlari, oziq-ovqat, zargarlik buyumlarini ishlab chiqarish, vinochilikda o'nlab yangi loyihalar ishlab chiqilmoqda. Navbatdagi strategik yo'nalish strategik kommunikatsiyalarni rivojlantirish. Bugun yuklarni, shu jumladan Baku-Tbilisi-Qars temir yo'li orqali tashish hajmi ortib bormoqda. Tomonlar yangi yo'laklarni tashkil etish, multimodal tashishlarni ko'paytirish, transport korxonalari uchun qulay shart-sharoitlar yaratishga kelishib oldilar. Iqlim bilan bog'liq xatarlar va oziq-ovqat xavfsizligi muammolari kuchayib borayotganini hisobga olib, muzokaralarda qishloq xo'jaligi sohasidagi hamkorlikni yanada rivojlantirish masalasiga alohida e'tibor qaratildi. Ilmiy va innovatsion yechimlar bilan faol almashish, agrar tarmoqni raqamlashtirish bo'yicha sheriklikni yo'lga qo'yish, investitsiya loyihalarini amalga oshirishga qaror qilindi. Muzokaralarda hududlararo aloqalarni faollashtirishga ham alohida to'xtalib o'tildi. Bunga joriy yil kuzida Toshkent shahrida birinchi hududlar forumining o'tkazilishi xizmat qiladi. Madaniy gumanitar sohada ham azaldan mamlakatlarimiz va xalqlarimiz yaqindan hamkorlik qilib kelmoqda. Muzokaralar yakunida madaniyat va kino kunlarini o'tkazish, gumanitar va turizm almashinuviga doir dasturlarini rivojlantirishga ahdlashib olindi. Ozarbayjon prezidentining tarixiy ahamiyatga ega davlat tashrifi oldinga tashlangan ulkan qadamdir. Bunga biz birodar xalqlarimiz do'stligini yanada mustahkamlash va mamlakatlarimiz strategik sherikligini chuqurlashtirish uchun barcha sharoitlarni shakllantirdik, dedi O'zbekiston prezidenti. Prezident Ilhom Aliyev taklif uchun minnatdorlik bildirib, O'zbekiston erishayotgan yutuqlardan xursand ekanini ta'kidladi. Qardosh O'zbekiston zaminida bo'lib turganimdan, siz bilan ikki tomonlama munosabatlarning keng doirasi va tashqi siyosiy kun tartibidagi muhim masalalarni muhokama qilishdan mamnunman, dedi Ilhom Aliyev. O'ylaymanki, bu haqiqatan ham muvaffaqiyatli tashrif, chunki muhokama qilingan mavzularning mohiyati, shakli, mazmuni bo'yicha ham, biz qabul qilgan qarorlar bo'yicha ham ushbu tashrif va kelishuvlar munosabatlarimizning yanada rivojlanishiga asos bo'ladi. Ozarbayjon yetakchisi imzolangan hujjatlar va bugungi vazifalar ijrosi mamlakatlarimiz o'rtasidagi munosabatlarni yanada mustahkamlashini qayd etdi. Bugun biz iqtisodiy hamkorlik, biznes tuzilmalari o'rtasidagi aloqalar, xavfsizlik va mudofaa qobiliyati, madaniy gumanitar aloqalar to'g'risida fikr almashdik. Ya'ni keng ma'noda aytadigan bo'lsak, faol hamkorligimiz uchun poydevor yaratilmoqda, dedi Ozarbayjon prezidenti. Davlat rahbarlari xalqaro tuzilmalar doirasidagi o'zaro muloqot konstruktiv kechayotgani va o'zaro qo'llab-quvvatlash muhim ekanini ta'kidladilar.
Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev davlatimiz rahbari hamrohligida shu kuni Toshkent shahridagi texnopark faoliyati bilan ham tanishdi. Bugun Ko'ksaroyda bo'lib o'tgan muzokaralarda ikki mamlakat o'rtasida sanoat kooperatsiyasini kengaytirish masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Yurtimizdagi erkin iqtisodiy zonalar, texnoparklar buning uchun qulay maydon. Poytaxtimizdagi texnoparkda umumiy qiymati 365 million dollarlik 17 ta loyiha yo'lga qo'yilgan. Elektron gaz hisoblagich, muzlatgich, sanoat konditsionerlari va sovutish tizimlari, lift va eskalatorlar, suv nasoslari, eshik va deraza romlari uchun aksessuarlar yasalmoqda. Bu tovarlar xorijiy brendlar nazorati ostida tayyorlanishi bois mintaqa bozorlaridan keng o'rin egallamoqda. Bu yil izolyatsiya mahsulotlari, suv isitish uskunalari, oshxona texnikasi korxonalari hamda logistika markazi foydalanishga topshiriladi. Ozarbayjon prezidenti va mehmonlarga bu yerda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarning afzalliklari, texnologik jarayonlar, bozordagi talab va taklif, mahsulotlar uchun zarur bo'lgan xomashyo, ularning komponentlarigacha jarayon haqida batafsil so'zlab berildi. Mahsulotlarni ishlab chiqarishdan to ularning logistikasigacha bo'lgan jarayonda zarur bo'lgan sifat, standart va boshqa muvofiqlik sertifikatlari xususida atroflicha ma'lumot berildi. Mamlakatlar yetakchilari sanoat sohasi mutasaddilariga birgalikda ishlab, qo'shma loyihalarni amalga oshirish, sanoat kooperatsiyasi va savdoni kengaytirish bo'yicha ko'rsatmalar berdilar. Shuningdek, bu yerda oliy martabali mehmon Made in Uzbekistan nomi ostidagi milliy mahsulotlarimiz ko'rgazmasi bilan ham tanishdi. Ko'rgazmadan farmatsevtika, ipakchilik, charm poyabzal, qurilish, agrosanoat majmuasi, to'qimachilik mahsulotlari o'rin olgan. Mamlakatimizning sanoat salohiyati, mahsulotlarining keng assortimenti va sifati mehmonlarda katta taassurot qoldirdi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev shu kuni Ko'ksaroy qarorgohidagi faxriy mehmonlar xiyoboniga daraxt ekdi. Qadim va navxuron Xorazm, O'zbek-Ozarbayjon do'stligining yangi manzili. Kechadan yangi sahifa, yangicha mazmundagi hamkorlik bosqichiga o'tgan o'zaro munosabatlarning mustahkam rishtalari ayni shu manzilda tutashdi. Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev mamlakatimizga amalga oshirayotgan davlat tashrifi doirasida Xorazmga keldi. Oliy martabali mehmonni Urganch xalqaro aeroportida O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev kutib oldi. Haqiqatan ham qardosh xalqlarimiz azaldan bordi keldi qilib bir-birining madaniyatini boyitgan. Shu jihatdan O'zbekiston va Ozarbayjon liderlarining bu qadimiy shaharga tashrifi katta ma'noga ega. Bu so'zlar sadosi asl yuraklar intilishi va ko'ngillar xohishi. Xush kelibsiz. Marhabo. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Marhabo. Go'zal lutf har ikki tilda ham birdek yangraydi. O'tmish va kelajak chorrahasi, Sharq javohiri, Ertaknoma, Xiva ham ana shunday do'stlik muloqotlarini intiqlik bilan kutgandi. Ochiq osmon ostidagi muzey, xuddi osmonopar minoralari kabi yuksak parvozga talpingan mushtarak maqsadlar ro'yobi. O'zbekman anglamay qayoqqa bordim, shu inja ozori tilni zabonni deya yozgandi Abdulla Orif. Asli yildizlari qadimga borib taqaladigan munosabatlar Nizomiy Ganjaviy va Navoiyning muloqotlari, Fuzulining buyuk mutafakkirimiz dahosidan ilhomlanishi ikki xalq ma'naviy dunyosining asl guldoshlari. Dillarga tarix muhr etgan qadim qondoshlik ota darvoza xatlab yangi rishtalar bilan bog'landi. Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev, O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev hamrohligida Ichan qaladagi tarixiy obyektlarni ziyorat qildi. Ma'lumki, Ichan qala faqat yodgorlik emas, balki tirik shahardir. Bu yerda 120 dan ziyod me'moriy obidalar bor va hozirgacha qadimiy uylarda aholi yashaydi. Uning ochiq osmon ostidagi muzey deb atalishi ham shundan. Xiva shahri UNESCO madaniy meros ro'yxatiga kiritilgan. 2020 yilda Turksoy xalqaro tashkiloti tomonidan Turk dunyosining madaniy poytaxti. Demak, Ozarbayjon liderining bu yerni ziyorat qilishiga yana bir muhim sabab. Ayniqsa Xivaning 26 gektar maydonni egallagan Ichan qal'a qismi Markaziy Osiyoda saqlanib qolgan birdan-bir shahar yodgorlik. Shu bois u umumiy insoniyatning benazir xazinasiga aylangan Kuhna Ark majmuasi Ichan qal'adagi eng qadimgi Xiva tarixi bilan bog'liq go'sha. Ayrim tarixiy manbalarda qal'a va shahar qurilishi bir paytda boshlangan deb ko'rsatilgan. Ark xuddi poytaxtdagi qasr, shahar ichidagi shahar. Prezidentlar ushbu saroyni tomosha qilishdi. Lazgidek jo'shqin Xorazmning betakror madaniyati, yurak maromi, ofarin, dillarni rom qilgan go'zal navolar butun Xiva bo'ylab taraldi.
tarix haligacha tirik va jonli shahar, renessanslar va tamaddunlar. Bu yerdagi har bir me'moriy obidaning mo'jizasi bilan duch kelgan, yuzma-yuz bo'lgan har qanday yuksak tabli mehmon ham hayrat va hayajondan hey vaqt boradi. Shirg'ozixon madrasasi, xalq tilida fozillar uyi deb ataladigan ziyo maskani, o'zga xos akademiya, undagi ta'lim jarayoni haqidagi ma'lumotlar aniq faktlar bilan asoslandi. Shunday, O'zbekiston dunyo tamadduniga beshik bo'lgan buyuk allomalar yurti, asrlar osha ilm-fan va madaniyat taraqqiy etgan zamin, martabali mehmonlarga madrasa tarixi bu yerdagi ilm-fan rivojiga ta'siri haqida so'zlab berildi. Juma masjidi, o'ziga xos noyob arxitektura namunasi, ajdodlarimizga daxldor yuksak tafakkur manzili. Masjidning to'sinli shiftini asrlar osha mana shunday 213 ta ustun ko'tarib turibdi. Nafaqat O'zbekistonda, balki jahonda yog'ochga o'yma naqsh solish san'atining eng qadimgi yodgorligi ekanligi e'tirof etildi muloqotlarda. Masjid в своё время вмещала 5000 человек. Prezidentlar shundan so'ng tosh hovlini tomosha qildi. Все стены покрыты майоликой. Возраст ее около 200 лет. Это работа одного из самых знаменитых мастеров, Абдулла. Человек, который смог создать узор бесконечный. Там нету ни начала, ни конца. И это сделано без кальки, без трафарета. Вот так, сам, да. От руки. От руки. Да, от руки. А это, на это уходит очень много времени. Да, в наше время циркулем делали. И как не попадали эти диаметры, так попробовали. Бесполезно, не получилось. 2 davlat liderlarining samimiy muloqotlari. Taassurotlar ila boyigan azaliy do'stlik taftidan ichan qal'a yanada navxiron bo'ldi. Aslida o'zaro yaqin madaniyat va qadriyatlarga ega qalblarning o'zaro intilishi yangi mushtarak maqsadlar uchun beqiyos kuch, energiya. Xadim Xiva mo'jizalari esa shunday zamin muhabbati bilan bog'laydi. Shirg'ozixon madrasasi, Muhammad Aminxon madrasasi, Ko'hna Ark, Tosh hovli, Karvonsaroy, Anushaxon hammomi, Islomxo'ja minorasi, Qal'a devori, Nurullaboy saroyi. Haqiqat shuki, qadim Xiva haqida gap ketganda ko'z oldimizda ko'hna tarix gavdalanadi. Aslida dunyo xalqlari, mamlakatlarning o'z ajdodlari ma'naviy merosi bilan faxrlanishlarida ham chuqur ma'no mohiyat bor. Shu ma'noda zaminimiz ne-ne daholarga beshik, dunyo sivilizatsiyasiga tayanch bo'lgani haqida tarixiy dalillar ko'p. Bugun davlatimiz rahbari hamrohligida Ozarbayjon Respublikasi prezidentining Xiva shahrida bo'lishi, u yerdagi tarixiy haqiqatlarni ko'rishga, bilishga bo'lgan qiziqishi ham ajdodlari buyuk o'tmishga daxldor xalqimizga bo'lgan hurmat va ehtiromning amaliy ifodasidir. Baland devor bilan o'rab olingan saroy 4 qismdan iborat, 100 dan ziyod xonalar, o'ziga xos ansambl. Dini bir, tili bir-biriga yaqin, qadriyatlari o'zaro o'xshash ikki qardosh mamlakat, O'zbekiston va Ozarbayjon. Bugun ikki mamlakat o'rtasida nafaqat ijtimoiy-iqtisodiy sohalarda, balki madaniy-gumanitar yo'nalishlarda ham hamkorlik aloqalari tobora rivoj topib boryaptiki, buning amaliy isbotini Xiva shahridagi Nurullaboy saroyida tashkil etilgan o'ziga xos ko'rgazma madan ham bilish mumkin. Gap shundaki, mana bu asarlarni ozarbayjonlik musavvirlar yaratgan. Masalan, mana Samarqanddagi Ruhobod masjidi yoki mana eski shaharning ko'rinishi. Umuman olganda, bu kabi munosabatlarni nafaqat ozarbayjonlik musavvirlarning yaratgan asarlar, balki o'zbekistonlik rassomlarning Ozarbayjonga borib, u yerdagi o'ziga xos bir tarixiy obyektlarni san'at asarlarida muhrlaganliklarida ham ko'rishimiz mumkin. Masalan, o'zbekistonlik rassomlar yaqinda Ozarbayjonga borib, Baku shahridagi mana eski shahar oqshomlari, Qiz qala umuman Ozarbayjon millatining o'ziga xos bir qadriyatini ifoda etadigan turli xil asori atiqalar, o'ziga xos bir obyektlarni, demak, asarlarda ifoda qilishga harakat qilishgan. Bu loyiha O'zbekiston va Ozarbayjon rassomlarini o'z rang tasvir asarlarida ularni milliy qadriyatlari, urf-odatlari va madaniy merosini aks ettirish asosiy maqsad qilib olingan va shu maqsadda bizni 5 nafar rassomlarimiz Ozarbayjonga tashrif buyurishdi va Ozarbayjondan 7 nafar rassomlar O'zbekistonga tashrif buyurishdi va 10 kun davomida ular o'zlarini asarlarini yaratishga muvaffaq bo'lishdi. Saroyga janub tomonda qurilgan maxsus darvoza orqali kiriladi. Ichkaridan xon mahkamasi, shaxsiy qo'riqchilar uchun xonalar, devonxona bunyod etilgan. Bu yerdagi har bir jihat, u xoh rang, naqsh, g'isht, yog'och ustun yoki boshqa bo'lsa, xonliklar davrining tarixi, madaniyatidan so'zlaydi. Prezidentlar saroy xonalari, bu yerdagi asorat yiqalari, buyum va rang tasvir asarlarini ko'zdan kechirdilar. Bu majmuani 1884-yilda Xiva xoni Muhammad Rahimxon Feruz qurdirgan. Keyinchalik qo'shimcha binolar ham barpo etilib, 5 ta hovlidan tashkil topgan.
Saroyda ham sharqona ham yevropacha uslubdagi arxitektura ajoyib tarzda uyg'unlashgan. Yana bir e'tiborli jihati 20-asr boshlarida ko'pgina siyosiy jarayonlar aynan shu saroyda kechgan. Xivaning davlatchilik va ilm-fan rivojida tutgan o'rni, qadimiy obidalari va san'ati ozarbayjonlik mehmonlarda katta taassurot qoldirdi. Shuning bilan Ozarbayjon Respublikasi prezidenti Ilhom Aliyevning mamlakatimizga davlat tashrifi yakunlandi. Oliy martabali mehmonni aeroportda davlatimiz rahbari kuzatib qo'ydi. Shu kunning o'zida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Xorazmdan Toshkentga qaytib keldi.